Hurmatli Instagram kuzatuvchilar, qadrdonlar, qo'zini zo'ri kelgan, sifatlilaridan kelgan, lekin narxi o'ta ham arzon. Videoni ko'rib turgan holatingizda maksimal darajada tarqatib yuborasiz. 20 ta, hammasi qo'chqor. Yosh oyligi necha oylik, Abdulla aka, bo'ladi? Yosh oylik 4-5 oylik. 4-5 oylik. Bo'ylari 65 плюс minus narxli ishlar aka. O 28, 27 unaqa narxi yo'q. 2 million 600 ming so'mdan hammasini bir joyga olamiz degan akalar bir nima o'tadigan joylari bor, ha, Abdulla aka? Xudo xohlasa bir nima o'tib beramiz. Arzon qo'ydik. Arzon olganmiz, arzon sotamiz. Tezga rahmat. Laykni bosib, Chorva olam kanaliga obuna bo'ling. Arzoni shu kanalda akalar. Namangandamiz, arzonchilar qishlog'ida. Nomerlar 24 soat bevosita aloqada bo'ladi, bog'lanib. Bitta ikkita olamiz degan akalarda ham ishi bitadi. Bemalol telefon qilasizlar. 10 tasini shunday haydab olaman, 20 ta, 20 ta ichidan siz optimal ketaveradi. Bundan kichikroq variantlari ham bor. Xullas, bir 100 ga yaqin qo'ylar bor. Telefon qilsangiz, hammasini ma'lumotini berib, Telegramda video съёмка tashlab berishadi. Lokatsiya yaqin bo'lsa, tepasiga kelib ko'rib olib. Akamizni yil 12 24 soat qo'y bo'ladi. Zo'r bo'ldi narxlar. Shoshilamiz, akalar. Qulog'i butun. Gap bo'lishi mumkin emas.